Salom hurmatli tomoshabin, Noyob hodisalar kanaliga xush kelibsiz. Qani unda biz boshladik. Bugungi suhbatimiz vampirlar ramziga aylangan, hamma ham bilmaydigan ko'plab dahshatli filmlarning eng mashhur qahramonlaridan biri. Shuningdek, eng mashhur vampir, tarixda mavjud bo'lgan haqiqiy shaxs, Ruminiya milliy qahramoni Graf Drakulaning hayoti haqida bo'ladi. Vlad Spash Drakula Rumin xalqining milliy qahramoni, u turklarning Yevropaga kirib kelishiga qarshi kurashgan jasur jangchi. Ammo bu haqda turli xil afsonalar yuradi. Drakulaning nega butun dunyoda begunoh odamlarning qonini ichadigan vampir sifatida tanilgani va bunga oid turli afsonalar xalq orasida og'izdan og'izga o'tib yuradi. Drakulaning hozirgi obrazi yaratuvchisi ko'proq ingliz yozuvchisi Bram Stoker bo'lgan. Stoker o'z vaqtida okkultizmga asoslangan oltin tong deb nomlanuvchi yashirin jamiyatning faol a'zosi edi. Okkultizm bu lotinchada yashirin, sirli degan ma'noni anglatadi. Okkultizmga ko'ra, bu kuchlarni maxsus psixik to'siqlardan o'tgan va o'zini faqat shu yo'lga bag'ishlaganlargina payqay oladi deya o'ylashadi. Bu yashirin jamiyat a'zolari o'zlarining yo'lni to'g'ri deb bilgan holda, shu davrda bunday jamiyatlar o'zlarining vampirlarga bo'lgan katta qiziqishlari bilan ham ajralib turgan. Ular uchun vampirlar yozuvchilarning fantaziyasi emas, balki aniq tibbiy dalil edi. Bizning zamonamizda ham uchrab turgan eng jiddiy kasalliklardan biri bo'lgan vampirizmni shifokorlar uzoq vaqt davomida o'rganib chiqqan va hujjatlashtirgan. Ammo jismoniy boqiy bo'lgan vampirlar obrazi hamisha ham okulistlar va qora sehrgarlarni o'ziga jalb qilib kelgan. Shu o'rinda knyaz Vlad Spash Ushning tarixiy hayotiga bir nazar tashlaymiz. 16-asrda paydo bo'lgan Transilvaniyadagi Valaxiya knyazligi bugungi Ruminiya hududida birinchi tashkil topgan yirik davlat edi. Ruminiyaning milliy shakllanish davridagi yetakchi tarixiy shaxslardan biri bu shubhasiz Vlax knyazi Vlad Spash bo'lgan. Knyaz Vlad Spash Valaxiyaning avtokratik pravoslav monarxi edi. Bu odamning faoliyati bilan bog'liq deyarli hamma narsa sirlarning qalin pardasi bilan o'ralgan. Uning tug'ilgan joyi va vaqti aniq emas. Vlaxiya ham O'rta Asr Yevropasining tinch burchaklaridan emasdi. Son-sanoqsiz janglar va urush alangalari qo'lyozma yodgorliklarning aksariyat qismini yo'q bo'lib ketishiga sabab bo'lgan. Faqatgina omon qolgan cherkov qo'lyozmalari zamonaviy dunyoda Graf Drakula nomi bilan ma'lum bo'lgan haqiqiy tarixiy shahzoda Vladning qiyofasini tiklashga yordam bergan. Uning tug'ilgan yilini faqat taxminan aniqlash mumkin. Bu 1428 va 1431-yillar oralig'iga to'g'ri keladi. 14-asr boshlarida qurilgan Sigashvara shahrining Kuznechnaya ko'chasida joylashgan bir uy hanuzgacha sayyohlarning e'tiborini tortib kelgan. Ko'pchilik olimlar tomonidan Vlad aynan shu uyda tug'ilgan deb taxmin qilinadi. Vladning bo'lajak hukmdori bu yerda tug'ilganmi yoki yo'qmi noma'lum. Ammo uning otasi knyaz Vlad Drakulani shu uyda yashagani aniq. Rumin tilida Drakul ajdaho degan ma'noni anglatadi. Knyaz Vlad Drakulning maqsadi pravoslavlikni boshqa dindagilardan himoya qilish bo'lgan. Ajdaho ritsar ordenining a'zosi edi. Knyazning 3 ta o'g'li bor edi, ammo ulardan faqatgina bittasi butun dunyoga mashhur bo'ldi. Bu ham Vlad Spash edi. Shuni ta'kidlash kerakki, u haqiqiy ritsar, jasur jangchi va har doim o'z harakatlarida sharaf va burch qoidalariga amal qilgan mohir qo'mondon edi. Vlad o'zining katta jismoniy kuchi bilan boshqa o'g'illardan ajralib turardi. Odamlar bolaligidanoq ot va qurolga o'rgangan o'sha davrlarda ham uning mohir chavandozligi butun mamlakat bo'ylab shov-shuv bo'lgan edi. Vlad davlat arbobi sifatida vatanparvarlik tamoyillariga amal qildi. Bosqinchilarga qarshi kurashdi. Hunarmandchilik va savdoni rivojlantirdi. Jinoyatchilikka qarshi ayovsiz ishlar olib bordi. Vlad barcha sohalarda qisqa vaqt ichida katta muvaffaqiyatga erishdi. Salnomalar kitobida yozilishicha, uni hukmronlik davrida oltin tangalarni yerga tashlab, oradan bir hafta o'tgach uni o'sha joydan olib ketish mumkin edi. Hech kim birovning oltiniga ega chiqishga jur'at eta olmas va hatto unga tegishi ham mumkin emasdi. Eng qizig'i, bularning barchasi 2 yil oldin o'g'ir va daydilarning soni shahar aholisi va dehqonlar sonidan kam bo'lmagan mamlakatda amalga oshdi. Bu o'zgarishlar qanday sodir bo'ldi? Bu juda oddiy. Bu Vlaxiya knyazi tomonidan olib borilgan jamiyatni nomaqbul elementlardan muntazam tozalash siyosatining natijasi edi. O'sha paytda sud jarayoni juda sodda va tez edi. Daydi va o'g'rini nima o'g'irlagan bo'lishidan qat'iy nazar gulxan yoki qoziq kutar edi.
ot o'g'rilari bo'lgan lo'lilarni va bekorchi ishonchsiz odamlarni ham xuddi shunday qismat kutardi. Tarixga Vladush nomi ostida kirgan bu shaxsning taxallusi qanday paydo bo'lganini bilish ham juda muhimdir. Spesh so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, qoziqqa o'tkazuvchi degan ma'noni anglatadi. Bu Vlad uch hukmronlik qilgan davrdagi asosiy qatl vositasi bo'lgan. Bu yo'l bilan o'ldirilganlarning ko'pi asir olingan turklar va lo'lilardan iborat edi. Ammo jinoyat qilgan har qanday kishining boshiga ham xuddi shunday jazo tushishi mumkin bo'lgan. Minglab o'g'rilar qoziqlarda nobud bo'lib, shahar maydonlaridagi gulxanlarda yoqilgach, shaharda o'z omadini sinab ko'rishni xohlovchi boshqa o'g'ri topilmasdi. Vlad ijtimoiy mavqedan qat'iy nazar hech kimga imtiyoz bermagan. Kimningdir boshiga knyaz qahr-g'azabi kelsa, uning taqdiri ayanchli yakun topgan. Noma'lum nemis muallifining 1463-yilda qirol Hunyadi Matias buyrug'i bilan yozilgan ba'zi hikoyalar keltirilgan. Kunlardan bir kuni Vlaxiyaga kelgan chet ellik savdogarni tunab ketishadi. U knyaz Vladga shikoyat qilib boradi. U o'g'rini topib, uni qoziqqa o'tkazishayotgan paytda Speshning buyrug'i bilan savdogarga ichida 1 tanga oshqacha bo'lgan hamyon berishadi. Savdogar hamyonda pul ortiqcha ekanini bilib, darhol knyazga xabar beradi. U kulib shunday dedi: "Barakalla, agar aytmaganingda sen ham o'g'ri kabi qoziqqa o'tirarding." Spesh mamlakatda ko'plab tilanchilarning borligini aniqlaydi. U tilanchilarning barchasini chaqirib, yedirib, ichirib to'ydiradi va ularga savol beradi: "Bu dunyodagi barcha azoblardan abadiy xalos bo'lishni xohlarmidingiz?" Ulardan ijobiy javob olgach, Spesh barcha eshik va derazalarni yopishni buyuradi va yig'ilganlarning hammasini tiriklayin yoqib yuboradi. Hujjatda eng dahshatli va ishonchsiz dalillardan biri bu Drakulaning odamlar qatl qilingan joyda yoki qatl sodir bo'lgan joyga yaqin yerda nonushta qilishini yaxshi ko'rish haqidagi gaplardir. Rus voqeanavislarining guvohligiga ko'ra, Spesh davrida axloq qoidalarini buzgan, erga xiyonat qilgan bevafo xotinlarning jinsiy a'zolari kesilib, terisi shilinib, tanalari chirib yoki qushlar tomonidan yeb bitirilgunicha maydonlardagi ustunlarda osib qo'yilgan. Bundan tashqari, Vlaxiya poytaxtidagi favvoralarda oltindan yasalgan kosa borligi haqida afsonalar ham mavjud. Hamma uning yoniga kelib suv ichishi mumkin edi, lekin hech kim uni o'g'irlashga jur'at eta olmasdi. Vampirga aylangan Drakula 20-asr birinchi choragidan boshlab, xususan Bram Stokerning Tun bolalari va Vampir deb nomlangan kitobi, shuningdek klassik nemis filmi Dahshat simfoniyasi kabi asarlarning qahramoni Graf Drakula vampirlarning unutilmas va abadiy kinematografik obraziga aylandi. Vlad Spesh va Graf Drakula obrazlari o'rtasidagi bog'liqlik Bram Stokerning o'limidan keyin vampirga aylangan Spesh haqidagi afsonalarni eshitgani bilan izohlanadi. Uning bunday afsonani eshitgan yoki eshitmagani noma'lum. Ammo bunday afsonalarning mavjudligi uchun bir necha sabablar bor edi. Chunki Vlad Spesh vafotidan keyin uning jasadi qabr ichida g'oyib bo'lgan. O'rtalarda mashhur vampirning qabriga sayohatchilar oqimi kela boshladi. Sayyohlar tomonidan bunday nosog'lom e'tiborni kamaytirish uchun hokimiyat uning qabrini boshqa yerga ko'chirdi. Endi uning qabri orolda va monastir rohiblar tomonidan qo'riqlanardi. Dahshatli filmlardagi vampirlar yetakchisining ismi ham Drakula deb nomlangan va bu ism ekrandagi maxluqning prototipi bo'lgan Vlad Speshdan olingan. Mana 5 asrki Vlad Spesh haqidagi dahshatli afsonalar soyasi kezib yuradi. Bir qarashda u do'zaxdan chiqqan iblis kabi ko'rinadi. Aslida o'sha davr uchun u oddiy hukmdorlardan biri edi. Albatta o'sha davr hukmdorlari kabi uning ham shaxsiy fazilatlaridan shafqatsizlik yuqori bo'lgan. Vlaxiya hukmdorining shaxsiyati to'g'risida munozaralar hali ham qizg'in davom etmoqda. Hozir hatto u haqda jiddiy kitoblarda ham Vlad Spesh afsona va haqiqat yoki Vlad Drakula haqiqat va fantastika va shunga o'xshash nomlar mavjud. Biroq 500 yildan ko'proq vaqt oldin ro'y bergan voqealarni tushunishga harakat qilayotgan mualliflar ba'zan bilmagan holda, ba'zan aytaylik, bu odamning obrazi atrofida yangi afsonalar to'playdi. Ammo Ruminiyada hatto hozir ham Vlad Spesh xotirasiga munosabat G'arbiy Yevropa mamlakatlaridagi kabi emas. Bugungi kunda ko'pchilik ruminlar uni Ruminiya kelajagining shakllantirish davrini milliy qahramoni deb bilishadi. Ma'lumotimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.